yapmam yani. Telefonumu almıştırgandan keyin pasti menga kim yozdi yana? Saida aytdi, Robiya aytdi, menda chiqmayapti deb. Nima chiqmayapti? Qanday chiqmaydi desam, shunaqa chiqmay qoldi menda dedi. I Robiyani o'zim ham topa olmayapman. Keyin opamga aytdim, "Voy Jasmin opa, men blok qilib qo'ydimmikin?" dedi. "Sen bura nima deb yozdingmi?" dedi. "Voy, yo'q, men yozmaganman." dedi. "Yo'q, ko'rmayman. Ko'p podpiskam hech kimda yo'q, qanday blok qilaman?" Bro ko'rmaydi yo'q вообще. Ha, keyin yo'q, menda chiqyapti dedi keyin opa. Anam. Ha, menga nimani yozvoringchi, men mana shu TikTokdan yozvoringchi, stranitsangizni qarab ko'raman. Может быть, mana ko'tulgur kablaganda blok qilib qo'yganmi? Qanday qilib men sizni yozishmaganmiz ham Instagramdan qanday topadim? Nima? Maloqat bo'lsak kerak blok qilib qo'y. Qaysi maloqat? O'zimizni maloqat. Nega? Men ham suratni so'qib bergan. Qo'y yagona pasportni mana. Ey, может быть, да, прямой эфирде блок qilib qo'ygandir. Ha. Может. O'g'ri TikTokda maloqat. Birinchi blok qilib qo'yamiz, ochib qo'yaman, nima? Ha, yozvaraman. Birku anaqa TikTokda prямой qilib o'tiribdi. Bo'lmasa 2 kun, 3 kun oldin anaqa efirda ko'rishib gaplashgan edi. Ha. Keyin men yagona men yaxshimiz, maloqat nikini yaxshimi? Qani, ko'rsating. Sen voy so'kib ketsading mani. Voy bular. Anaqa u. U ali bitta dugonasi bor, qiz bola dugonasi nikini. Atelab chiqartirib so'katdi-da. Maloqatni so'ktirtiradi. Aslida o'ylab ko'rdingi tiqib qo'yadi hamma. Opa, men sizga TikTokda anaqa tashladim, Druze tashladim. Ha, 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 hozir ko'rib, nima yozib qo'ysiz stranitsangiz nomini, men qarab turaman. Mo'sh rostdan men ularga berib qo'yman-ku prямой efir ochib. Qapib blok ham qilib qo'yishadi. Mo'sh o'shanda blok qilib qo'yishgan. Na. Bitim ham mashtiman. Meni dugita dugonam yozyapti, krem jo'natadigan dugonam. Nigina meni blok qilib qo'ydi, ochib yuboring opa deb. Prямой efirda yaxshimisiz, asalim desa этот jalab deb chiqdi nima этот yaxshimiz asalim jalab deb yozsa bu onangda ammo jalab deb top etib blok qo'yibdi. Meni blok qilib qo'ydi ali krem jo'natadigan qiz. Nigina meni blok qilib qo'ydi deb yozibdi. Ochib qo'ydim keyin. Yana jo'natdi anu koreyski kremidan. Ha, uni qarang, hozir ichingiz. Bismillahirrahmanirrahim. Buyur. Buyur. Kudaha şükür köterdin kızım. Oy ulan. Oy hali tam beri türemem liptinde. Lüpte kota var mı karganda? Ha, yine lüpte kota var mı demeyin can kızım. Oy ölmesem. Oy. Kim aytdi sizga qarot qota qarot o'tmaydi deb qota yemaydi deb va urdirib turasizmi amaki astag'firulloh astag'firulloh unaqa demag'i qizim ey qarg'ini shuncha paytdan beri ko'tligimni saqlab keldim qarg'ini berib qo'ymay voy to'p va chollarda ovozini eshitsam Yevgeniyni ko'ti ko'z oldimga keladi osilib ketdi. Jana. Iliging uray sen. Yagana. Yagana. Hay, yana yuribsanmi qizim? Yagana pan yaxshi ko'radi o'zi. Men ketdim. Men endi ketgan sket telefon qilaman. Yagon. Jasminahor to'xtab tur qizim. Jasminahor. Opa, o'zingizni ehtiyot qiling, xo'p. Ha, bo'pti. Amaki, men siktirish paytim keldi. Siz gapingiz qiziq emas, ketdim men. Opa, o'zingizni qizim to'xtab tur, gap bor. Voy, to'xtab tur. Tez-tez gapiring. Biz ketganlik gapim bor qizim. O'tirgan o'rnimiz o'tmasin, bizni ko'rolmaganlar ko't bo'lsin. Bo'ldi, ketaver qizim. Taqa. Bo'pti, yagona o'zgarmayman. Mayli, opa, xo'p, rahmat. Ha, sağ ol. Voy, nima, ko'tar desam ko'tarmaysan. Ayiqchang ko'tarmayman. Voy, yana nima, Muhammad Ali 2 marta kelib, patli suv ichib ketdi. Ну, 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 ну,
Alo. Kurban Ali geldi. Selam aleyküm. Selam. Aleyküm selam. Özbek misler ha? Yok. Abdullah. İsminde hürmet kılama yedi avlu deyiniz ki iz ekeleyin diyen de vise Uzbek isleşe ya vro deyba vise. Rahmet de bu kızım. Baba baba ya ne Uzbek kapı. Это не говори, это кроме Узбека, так и слово. Ну тогда что, зачем ты по-узбекски говоришь? Узбек все...